بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز لر بغن مختصر قدوري خب كتابنا متن دوام إتامز. بسم الله الرحمن الرحيم والصوم هو الامساك عن الأكل والشرب والجماع نهارا مع النية روزا kunduzi kuni ro'zani niyat qilish bilan birgalikda yemoq ichmoq va jima qilmoqdan o'zini tiyishlikdir demak bu matnlardan shuni bilishligimiz mumkinki bir kishi ro'zador bo'lishligi uchun hop kunduzi kuni ro'zani niyat qilishlik bilan birgalikda yemoq ichmoq va jimo qilmoqdan o'zini tiyadi Uh, niyat uh, har bitta ibodatda farz bo'lgani kabi ramazon oyining ro'zasini niyat qilishlik ham farz hop yemoq ichmoqdan tiyilishlik qorin shahvatini saqlashlik uchundir uh, jumadan saqlanishlik esa farj shahvatini saqlashlik uchundir fa iakaimshariba avjama lam endi agar ro'zador odam unutgan holda yesa ichsa yoki jimo qiladigan bo'lsa bu amallar uning ro'zasini ochmaydi misol uchun bir inson umuman ro'zadorligi esida yo'q yedi ichdi yoki jimo qildi ba'zi bir kitoblarda jimo qilishligi unutgan holatda jimo qilishligi mumkin emas degan iboralarni ham keltirib qo'ygan lekin muxtasari quduriyda uchta amalni bir xil keltirilgan ya'niki yemoq ichmoq va jimo qilmoqni unutgan holatida amalga oshiradigan bo'lsa shu amallar buni ro'zasini ochmaydi chunki payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki tamma alamika fa innama atama ollohu va saqoka san ro'zangni tugatib qo'y oxirigacha yetkazgin chunki olloh sani taomlantiribdi va sug'oribdi deganlar bir kishi ramazon oyida ro'zani unutgan holatda yeb ichgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haligi insonga xuddi mana shu gapni gapirganlar ya'niki ro'zangni tugatib qo'ygin alloh seni taomlantiribdi va sug'aribdi deganlar demak bu hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam taomlantirish va sug'arishlik ishini allohga nisbat beryapti ya'ni olloh seni taomlantiribdi va sug'aribdi demak haligi banda suratan yeb ichgan bo'lsada lekin u mundoq olib qaraganda o'zini tiygan inson hukmiga o'tib ketadi chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam olloh seni taomlantiribdi va sug'aribdi deb bu ishni nisbatini alloh taologa berib payg'ambar alayhissalotu vassalom sen ro'zangni tugal qilib qo'yavergin dedilar demak unutganlik bizni dinimizda mana shunga o'xshagan ba'zi bir ahkomlarda e'tiborga olinmaydi bandadan avf qilinadi kechiriladi

yoinki ro'zador odam yog' suradigan bo'lsa tanasiga yoinki hijoma qildiradigan bo'lsa ayol kishi misol uchun ko'ziga surmo qo'yadigan bo'lsa yoki erkak ayolini yo ayol erkagini o'padigan bo'lsa lam yuftir mana shu suratlarda bu amallar ro'zani ochmaydi ro'zani ochmaydi endi ehtilom bo'lgan odam u tushida bulg'anib qoldi demak bu insonni ishi o'zi tomonidan qasddan sodir bo'lmadi ho'p endi bir kishi ayolga nazar soldi mani keldi bunda jimoning surati topilmadi yog' surdi buning ham zarari yo'q qon oldirdi buni ham zarari yo'q endi surmo surganda dimog'ga surmonning ta'mi borsa ham ro'zani ochmaydi debdi sharhida endi o'pishlik bilan mana ro'za ochilmasligi bu joyda zikr qilindi mana shu yuqorida o'tilgan barcha masalalar ro'zani ochmaydi keyingi matnlarga o'tamiz ya'man ho'p endi bir kishi o'pishlik natijasida yoki ayolini ushlashlik natijasida undan mani keladigan bo'lsa uning zimmasiga qazo vojib bo'ladi ro'zani qazosini tutib beradi hop nima uchun endi bu inson kafforat bermaydi desa ulamolar aytadilarki bu o'rinda ro'zaga zid bo'lgan ma'no topildi ya'niki haligi insondan mani chiqdi lekin nima topilmadi surati topilmadi shuning uchun bu masalada endi kaforat bermaydi endi shu o'rinda bitta masalani zikr qilib o'tishligimiz joiz bo'ladi ro'zada ro'zani ochilishligida ikki xil narsa bor bittasi ro'zaga zid bo'lgan surat ikkinchisi ro'zaga zid bo'lgan ma'no misol uchun bir kishi ayoli bilan yaqinlik qiladigan bo'lsa xo'p, ro'zani buzguvchining surati ham topiladi ma'nosi ham topiladi surati u bilan qo'shilishligi ma'nosi esa lazzat topishligi ana shu ikkita narsa jamlanganda qazo ham kaforat ham lozim bo'ladi agar bittasi topiladigan bo'lsa faqat qazoning o'zi lozim bo'ladi bu bir qoida fiqdagi qoida uni bilib qo'ysak foydadan xoli bo'lmaydi ho'p endi agar bir kishi ayolini o'pgan paytida uni jinsiy aloqaga kirib ketishligi yoki mani kelishligini xavotiri bo'lmaydigan bo'lsa o'pishlikni zarari yo'q agar xotirjam bo'lmaydigan bo'lsa o'pishlikning hukmi makruh bo'ladi aslida o'pishlikning o'zi ro'zani buzmaydi uning oqibati ro'zani buzadi shuning uchun agar, krib, yani krib, tishlik, peyta, hukum, Yine, agar busa, bu insonni jinsiy aloqaga kirib ya'niki jimoga kirib ketishlik xavfi tug'ilgan paytda hukm makruhlik hukmi beriladi ya'ni uning oqibati e'tiborga olinadi agar o'zidan xotirjam bo'ladigan bo'lsa bu paytda o'pishlikni o'zi e'tiborga oladi va makruh bo'lmaydi demak ulamolarimizni mana shu masalalarga qanaqa kuchli ijtihod qilishgan misol uchun oddiy bitta misol u o'pishni o'zi ro'zani ochmaydi oqibati ochadi ya'ni uni orqasidan keladigan boshqa ishlar bor ana shu ro'zani ochadi endi insonni holati o'rganiladi xotirjamlik holati bo'lsa demak u pishni o'zi e'tiborga olinadi va bu ish muboh bo'ladi

qusuq g'olib keladigan bo'lsa lam yuftir uning ro'zasini ochmaydi misol uchun ro'zador odam beixtiyor qayd qilib yubordi u o'zi g'olib keldi ya'ni ko'ngli aynidimi nimadir sabab bo'ldi haligi inson buni xohlagani yo'q ana bu qusuq qayd qilishlik ro'zani ochmaydi og'iz to'lib kelsa ham ochmaydi og'iz to'lmaydigan darajada kam kelsa ham bu ro'zani ochmaydi qarang mana shu holatda bir qancha suratlari bor endi inson ixtiyorsiz qayd qiladigan bo'lsa ikkita surati bor og'iz to'lishi va og'iz to'lmaydigan darajada qusishlik bor bu ikki surat ham ro'zani ochmaydi endi mana shu qayt o'zi qaytib ketadigan bo'lsa nima bo'ladi og'izga chiqdi kam miqdorda og'iz to'lmaydigan darajada chiqdi beixtiyor yana o'zi qaytib ketib qoldi bu ro'zani ochmaydi bilib qo'yaylik o'zi qusmagan ya'niki beixtiyor qayd qilgan kam miqdorda bo'lgan og'izga chiqib yana ichkariga qaytib ketdi qayt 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 bu qaytgan qusuq ham ro'zani ochmaydi bil ittifoq endi mana shu qayt og'izni to'ldiradigan darajada ko'p bo'lsa nima bo'ladi desa og'izni to'ldiradigan darajada agar ko'p bo'ladigan bo'lsa ham bu ro'zani ochmaydi fatvo shunga bo'lgan endi beixtiyor qayd qilgan paytda og'iz to'lib qayd qildiyu qusug'ni o'zi qaytarib yubordi inson bil itfoq bu ro'zani ochadi endi Uh, bu kam miqdorda bo'ladigan bo'lsa kam miqdordagi qaytni o'zi chiqqan suvni o'zi qaytarib oladigan bo'lsa u ro'zani ochmaydi buning shunaqa bir qancha suratlari bor lekin tushunib olishligimiz kerak bo'ladi chunki ba'zi holatlarda insonlar ro'zador bo'lgan holatida birdan ichdan bir narsa keladida beixtiyor yana ichkariga qaytib ketib qoladi hmm. demak bu ro'zani ochmaydi demak hozirgi masalalarimizda qusug'ning o'zi g'olib bo'lib kelib keyin qaytish masalalarini o'rgandik endi keyingi masalalarimiz bir kishi og'iz to'lib qasddan o'zini o'zi qustiradigan bo'lsa uning zimmasiga qazo vojib bo'ladi misol uchun bir insonni ko'ngli aynib turuvdi qo'lini barmog'ini tiqib yoki boshqa bir uslublar bilan o'zini o'zi uzun majburdan qustirtirdi ana bunda agar og'iz to'ladigan darajada bo'lsa qazosini tutib berishlik lozim bo'ladi endi og'iz to'lmaydigan darajada bo'lsa o'zini majburlab qusganda ham ro'za ochilmaydi degan ulamolarimiz endi ana shu og'iz hop bo'lmaydigan darajada kam qusuq kelganda o'zini majburlab qutturganda beixtiyor qaytib ketadigan bo'lsa ro'zani ochmaydi agar majburlab o'zi ortga qaytaradigan bo'lsa ro'za ochiladi mana mana shu masalalarni yodimizda saqlashligimiz kerak biroz tushunish qiyinroq lekin bir ikki marta eshitsa insonni zehnida qoladi bir ro'zador odam kichkina toshchani yoki temir parchasini yutib yuboradigan bo'lsa afta'o uning ro'zasi ochiladi qarang o'zi aslida kichkina tosh parchasi yoki temir parchasi insonga ozuqa bo'ladigan narsa emas ichga kirgandan keyin u ozuqa bo'lmaydi lekin o'shani yutishlik suratan ro'zani ochadigan amallar sarasiga kiradi surati topilyapti ma'nosi yo'q shuning uchun buning ro'zasi ochiladi va qazo lozim bo'ladi kafforat emas kafforat bo'lishligi uchun ikkita narsa topilishi kerak ro'zani ochishlikni surati ham topilishi kerak ma'nosi ham topilishi kerak surati qaraganda odam bir narsani yutib yuoryapti ma'nosi esa shu narsa ozuqa bo'lishi kerak insonga demak bu ozuqa bo'lmayapti a endi bu mana shunga o'xshagan kichkina narsalar insonga ozuqa bo'lmaydigan narsalar mana shu kichkina tosh va temir parchasining hukmida bo'ladi qay haqida payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bitta hadis bor ekan bu to'rtta sunan kitoblarida keltirilgan bu lafs imomi termiziyniki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki kimga qayd qilishlik ki, g'olib kelsa ya'ni kuch bilan kelib g'olib kelsa holbuki u ro'zador bo'ladigan bo'lsa uning zimmasida qazo vojib bo'lmaydi agar kim o'zini o'zi uzu qasddan qustiradigan bo'lsa falyaqdi ro'zasini qazosini tutsin deganlar mana shu hadis bizga dalil bo'ladi ho'p keyingi iboralarga o'tamiz

ozuqa bo'ladigan yoki davo bo'ladigan narsani yesa ichsa qarang ozuqa bo'lishi kerak yoki unga davo bo'lishi kerak bu endi qasddan bo'lyaptiqazou al kaffarotu uning zimmasiga qazo ham kafforat ham lozim bo'ladi zahorning kafforati kabi mana mana shu masalani yaxshilab bilib olaylik jimo qilishlik keyin ozuqa va dori bo'ladigan narsani yeb ichish shu bilan kafforat lozim bo'ladi zihorni kafforati kabi zihor bir kishi xotinini onasiga yoki mahram bo'lgan bironta ayol qarindoshiga o'xshatsa ya'ni ko'rishi harom bo'lgan a'zolariga o'xshatsa shu ayoli zihor bo'lib qoladi shunda kaforat lozim bo'ladi A, mana bu ro'zani kaforati bilan zaharning kaforati ikkalasi bir xil bo'ladi uni inshaalloh keyingi suhbatlarimizda kaforatni qanaqa bo'lishligini zikr qilib o'tamiz endi mana shu aytilgan so'zlardan xulosa kelib chiqadiki endi bir kishi qasddan bo'lsa ham ozuqa yoki dori bo'lmaydigan narsani yutsa mana boyagi toshchani dedikku bunda kaforat lozim bo'lmaydi fiqhni mana shunaqa nozik o'ziga xos hukmlari o'ziga xos qoidalari bo'ladi o'shanga zehnimizni qaratib e'tibor berib ketadigan bo'lsak keyingi masalalarda bu qoidalar inshaalloh taolo ishlaydi bizga juda katta foyda beradi hayotimiz davomida o'sha qoidalarni ishlatib ko'p ko'p savollarga javob berilishi mumkin endi shu ro'zani ochilish ochilmaslik borasida asosan uchta bosqichi bor birinchisi qasddan ro'zadorligini bilgan holatida yeyish ichish jimo qilishlik bunda kafforat va qazo lozim bo'ladi ikkinchisi umuman ro'zadorligini unutgan holatda yeb ichish yoki jimo qilish bu ro'zani ochmaydi ro'zani davom ettirib oxiriga yetkazib qo'yadi qazo ham lozim bo'lmaydi kafforat ham lozim bo'lmaydi mana yuqorida bu masalani o'tdik bir kishi ro'zador ekan to'yib yeb qorni to'yib bo'lgandan keyin e ro'zador edim deb esiga tushib qoldi hech narsa bo'lmaydi endi xatodan ro'zani ochilishi bor xato bilan unutishlikni o'rtasida katta farq bor unutish degani ro'zadorligi umuman esida yo'q xato deganda ro'zadorligi esida bor beixtiyor sodir bo'ldi misol uchun bir kishini ro'zadorligi esida tahorat qiladigan paytda og'ziga suvni olib g'arg'ara qilib ichiga ketib qoldi bu xato bo'ladi ro'zadorlik esida xato bo'ladi misol uchun bir kishi tashqariga qaramabdi yoki soatiga qaramabdi soati noto'g'ri ekan subuhdan keyin yeb ichib qo'yibdi hali tun deb o'ylab yoki osmon bulut bo'libdi yo bir qorong'u joyda o'tiribdi imkoniyati bo'lmabdi soatni aniqlashdi mana shom bo'ldi quyosh botdi deb ro'zadorlik esida yeb ichib qo'yibdi bular xato deyiladi xatodan ro'za ochiladi qazo vojib bo'ladi kaforat lozim bo'lmaydi demak mana shu uchta masalani bilib qo'ysak yaxshi bo'ladi endi bir kishi farjdan boshqa joyga jimo qilidi ayolning farjidan boshqa joyiga jimo qipibdi fa anzala mani kepdi nozil bo'ldi ya'niki boshqa joy deganda son va hokazo uh, a'zolar e'tiborga olinadi endi uh, demak fa alayhil qazo buni zimmasiga qazo vojib bo'ladi kafforat vojib uh, bo'lmaydi nima uchun desa bu yerda jimoning ma'nosi topildi ma'nosi degani lazzatlanish lazzatlandi lekin surati topilmadi surati topilishligi uchun er xotin o'rtasida to'liq jinsiy aloqa a'zolari bilan bo'lishi kerak mana yana boyagi qoida ishlayapti demak bu yerda surati topilmadi ma'nosi topildi bittasi topilib bittasi topilmagandan keyin kafforat lozim bo'lmaydi endi ramazon ro'zasidan boshqa ro'zani buzishlikda kafforat yo'qdir nafl ro'za tutayotgan edingiz yoki umuman bitta vojib ro'zani tutadigan bo'lsangiz boshqa hech qanday ro'zani buzishlik bilan kafforat lozim bo'lmaydi nima uchun desa kafforat haqida vorid bo'lgan hadis ramazon ro'zasini buzgan odamga vorid bo'lgan payg'ambar alayhissalotu vassalomni huzurlariga bir kishi kelib ey ollohni rasuli men halok bo'ldim va halok qildim deganlar nima bo'ldi deganlarida ramazon kunida de, ayolimga yaqinlik qilib qo'ydim deganlar halok bo'ldim degani o'zimni ham ro'zam buzildi degani halok qildim degani xotinini ham ro'zasi buzilganda ana ana shu hadisni payg'ambar alayhissalotu vasalom shu voqeadan keyin aytganlar bir qul bormi deganlar ozod qilishga ya'ni bo'yin bormi degan qulni bo'yin deydi ho'p o'zimni bo'ynimdan boshqa bo'yin yo'q deganlar ho'p bo'lmasa oltmish kun ro'za tutib bergin deganlar haligi inson boshimga kelgan balo ki, shu ro'za sababli kelmadimi degan keyin aytganlarki oltmishta miskinga taom bergin deganlar hop taomni eng kambag'al qiynalgan odamga endi taom berish kerak miskinga taom buni hammamiz bilamiz hech narsam yo'q deganlar payg'ambar alayhissalotu vassalom bo'lmasa shu yerda o'tirib tur deganlar bir odam bir zambal xurmo olib kelgan mana mana shu xurmoni olganda hop madinadagi eng kambag'al odamga olib borib bergin deganda de, mendan boshqa kambag'al odam yo'q degan keyin payg'ambar alayhissalotu vassallam kulganlar <gönliler>, tishlarini oq ko'ringan ol o'zing ol bo'lmasa deganlar demak mana shu hadis ramazon ro'zasini qasddan buzgan odam haqida kelgan demak endi boshqa ro'zada kaforat yo'q qazosi bor misol uchun bir kishi nafl ro'zani tutib buzib qo'ysa ham uni qazosini nima qiladi tutib beradi keyingi iboralarga o'tamiz va man ihtakana. أو استعط أو قطر في أذنيه أو داوى جائفة أو آمة بدواء فوصل إلى جوفه أو دماغه أفطر وإن أقطر في إحليله لم يفطر عند أبي حنيفة وقال أبي يوسف يفطر خب مركش كليزما قل يو يا إنكي برندن سو قيدرسا يا إنكي yog' tomizadigan bo'lsa yoki qornidagi bir jarohatga dori qo'yadigan bo'lsa yoki boshidagi bir jarohatga dori qo'yganda haligi qorin atrofidagi jarohatga qo'yilgan dori qoringa yetib borsa boshdagi jarohatga qo'yilgan dori dimog'ga yetib boradigan bo'lsa aftora mana shular ro'zani ochadi ro'zani buzadi bu masalalarda ba'zi bir to'xtalib o'tadigan joylarimiz bor ho'p klizmada shubha yo'q ro'za ochiladi chunki uyg'on ichakka suv boradi ikkinchisi burnidan suv oqissa bu dimog'iga yetib boradi bunga ham ixtilof qilmagan ulamolarimiz endi quloqqa yog' tomizsa ro'zani ochadi agar suv tomizsa ro'zani ochmaydi degan nimaga desa yog' Yağ, insonga yoqadigan narsa bo'ladi quloqqa kirib u quloqqa yoqib quloqqa quloq orqali dimog'iga yetib ozuqa bo'lishi mumkin lekin suv insonga yoqmaydigan narsa degan degen. ba'zi bir fatvolarda suvni agar o'zi quysa yoki kimni kimgadir buyurib quydiradigan bo'lsa ochadi beixtiyor kiradigan bo'lsa ochmaydi degan fatvolar ham bor endi bu ixtilofli masalalarni ham aytib ketishligimiz kerak bo'ladi endi bir kishi qorin atrofida jarohat bo'lsa dori qo'yganda shu qoringa yetib borsa ozuqa bo'ladi shuning uchun bu ro'zani ochadi insonda ikki xil ozuqa joyi bor bittasi qorin ikkinchisi dimoq ulamolar aytadiki dimoq ham ozuqa makoni deyigan chunki e'tibor beradigan bo'lsak bitta oddiy misol bilan aytib ketishimiz mumkin buni bir xil oshpazlar taom pishirgandan keyin o'zi taom yeyolmaydi dimog'iga urib ketadi haligi taom shu dimog'i orqali to'yish degan narsa ham bor ana shuning uchun boshdagi jarohat borib dimoqqa yetadigan bo'lsa bu ham ro'zani ochadi endi erkak kishining oldi peshob keladigan yo'liga dori jo'natadigan bo'lsa ro'zani ochmaydi abu hanifa rahmatullohi alayhi nazlarida imomi abu yusufning nazlarida ro'zani ochadi bu borada abu hanifa rahmatulloh alayhining so'zlariga fatvo chunki u boradigan yo'l yo'q imom abu yusuf rahmatullohal aytganlarki erkakning peshob keladigan yo'lidan qoringa boradigan yo'l bor deganlar abu hanifa yo'q deganlar ho'p أبو حنيفة رحمة الله عليه قوي ومن ذاق شيئا بفمه لم يفطر ويكره له ذلك ويكره للمرأة أن تمضغ لصبيها الطعام إذا كان لها منه بد روزة دور أدام أغز بلان تعام تتيتين بسا روزة سنة لكن كراهية تبار بو أمل أنجا مكروه مثال katta taomlarni pishiradigan odamlar bo'lib zarari kattalashib taomning tami taamını buzilib ketadigan darajada bo'lsa tatsin degan bo'lmasa tatmasin degan endi ayol kishi uchun yosh go'dagining taomini chaynab berishlik makruh bo'ladi uning boshqa choralari bo'lgan bo'lsa qanaqa boshqa choralar bo'lishi mumkin desa o'sha paytdagi javob endi boshqa ayol bo'lishi mumkin hayz ko'rib ro'za tutmay yurgan ayol bo'lishi bu, mumkin shu chaynab bersin yoki hali ro'za farz bo'lmagan yosh bola bo'lishi bu, mumkin shu chaynab bersin degan lekin hozirgi kunda yosh bolalarni taomini maydalab beradigan asboblar chiqib ketgan hozir suyuq taomlar chiqib ketgan bunga hech qanaqa hozir muammolari yo'q endiva yukra saqich chaynashlik ro'zadorning ro'zasini ochmaydi lekin makruh mana shu masalani bu yerda kitobda kelgani uchun gapiryapmiz o'zi aslida bu masalani gapirishga hojat ham yo'q o'sha paytlarda bilib qo'yinglar o'sha paytlarda saqichlar bo'lgan ularni ta'mi bo'lmagan oldingi saqichlar ta'm bo'lmagan biz ham yosh yosh paytimizda bilamiz o'shanaqa saqichlar borlig ularni ta'mi bo'lmagan keyin maydalanib maydalanib ichga ketmagan hidoyada katta bahs qilingan bu masala ana shuni uchun o'sha paytda bu masala aytilgan ro'zani ochmaydiyu makruh deb qo'yilgan o'sha paytda endi hozirgi saqichlar shu shirasi bor buning ta'mi bor keyin bu maydalanib maydalanib parchalanib ketadi bu hozirgi saqichlar haqida umuman gapirmasa yani, ham bo'ladi demak hozirgi saqichlar ochishlikni ehtimoli katta va ko'p endi kitobda kelgani uchun saqich masalasini misol uchun zikr qilib o'tyapmiz hop lekin shunda ham makruh deyilgan o'sha paytdagi masalada hozirgi kunda umuman endi saqich chaynashni birov tasavvur ham qila olmaydi qilmaydi e, ham <laughs> وإن كان مسافرا لا بالصوم فصومه أفضلو. bir kishi ramazon oyida bemor bo'lsa agar ro'za tutadigan bo'lsa bemorligi kuchayib ketishligidan qo'rqadigan bo'lsa ro'zasini ochadi va qazosini tutib beradi uni tajribadan yaxshilab o'rganib chiqadi va ishonchli tabiblar bilan maslahatlashib ha bu endi mani bemorligim ro'zani ochishimga ruxsat berar ekan deb keyin ro'zasini ochadi o'zidan o'zi ochib olavermaydi alloh taoloning farziga ibodatiga beparvo bo'lmaslik kerak endi kasallik ziyoda bo'ladigan darajadagi kasallik bo'lsa agar ro'za tutganda kasallik kuchayib ketadigan bo'lsa bu sekin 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 insonni halokatiga olib borishligi mumkin shuning uchun ro'zadorga <laughs> yeyishlikka ruxsat berilgan agar ro'zador odam musofir bo'ladigan bo'lsa uning ro'zasi zarar qilmaydigan bo'lsa ro'za tutishligi afzal bo'ladi misol uchun hozir shunaqa safarlar boradi ishini bitiradi mehmonxonada yotadi u ro'zani hech qanaqa zarari yo'q endi mana shu ramazon oyida shu ro'zasini tutsa yaxshi bo'ladi alloh va taolo qur'oni karimda aytadiki va antasumu xayrullakum ro'za tutmoqliklaring o'zlaring uchun yaxshidir degan alloh taolo endi safarda bo'lsa shu ro'zasidan qutulib oladi farzidan qutulib oladi o'zi uchun yaxshi bo'ladi in va jaza agar musofir odam musofirlik paytida ro'za tutmasdan keyin qazosini tutib bersa ham joiz bo'ladi alloh taolo ho bemor bilan musofir haqida marhamat qilib aytadiki auzu billahi minas shaytonir rajim sizlardan kim bemor bo'lsa yoki safarda bo'lsa ho'p boshqa kunlarda uning sanog'ini tutib beradi degan alloh taolo qur'oni karimda demak musofir bilan bemor odamga Ta alloh taolo ruxsat bergan ramazon oyida tutmasdan keyin tutib berishligini alloh taolo qur'oni karimda zikr qilgan fihiy masalalarimiz quduriydan ushbulardan iborat inshaalloh ertangi suhbatimizda دي داركو شامز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.